Bir yandan chopdik baqalang aka. Avan. Qarang, 20-25 sotilgan palaslarimizni narxini 17 ming so'mdan qo'yib beramiz aka. 17 ming so'm. 17 ming so'mdan. Getdi 1 kvadrat metri. Inak, gulini ko'rishingiz mumkin aka. Oh. Birinchi расцветка si. Taxmin qilavering просто. Bir 100 ming so'm bor. Yo'q aka, 100 ming so'mdan qilamiz buni aka. Sizlar bo'lasizlar uchun qilamiz, bilasizmi? Ava. 85 ming so'mdan qilamiz. 85 ming so'm. 85 ming so'mdan. Bo'lsa obunachilar uchun. Berakatini Lekin qarang, Xorazm brenddan keldim deb aytishi kerak. Xorazm brenddan Xorazm ko'rib brenddan keldim deyishi kerak. Obuna bo'ldim Xorazm brend kanalına. Instagram, YouTube kanalına obuna bo'ldim. Yine geldim, qalini ko'rsat desa yana yayib beraman. Hamma расцветка si bor. Zo'r. Desa xalqimiz hammasi biladi. Qarang, zavod narxi 149 ming so'm. Lekin 85-do'konda 145 ming so'm. Oo. Tushundingiz? Farqini qarang. Zavodni do'konga boraman desa 100 ming marta aytgandan deydi, bir marta ko'rgan yaxshi deydi. Yazın görelim. Dım. Inan yaqa. Ağırlıkına qarang bunu. Og'ir narsa zo'rdan ko'tardim, ko'rdingiz-ku. Gördüm, gördüm. Inan yaqa. Zilli kolleksiyasi 149 dan turgan narsani aka 145 dan qilib beramiz inan. Inan. Misol bizani zavodimiz yo'q bu narsani. Hava. Lekin biza zavod bilan prямо ishlashgandan keyin bizada zavod narxidan ham past. Og'ayni, bu narsa ham yana 1 gram chiroyi yo'q. Hava. 59 ming so'mdan qilib qo'ydik bu narxini. 59 ming 59 so'm. ming so'mdan. 65, 70, 75 sotilgan. Hozirgi kunda narxi 59 ming so'mdan. 59 ming. Agar ko'proq olaman desalar, bir plan joyini ham meni shundan dushiman desalar, ustunda yana kelishamiz. 55. Dimom 55 emas aka, ustunda O'nni kelishamiz. oladi. Общий dan 1 kilo go'shtni pulini qaytamiz aka. 100 ming Общий dan so'm, 100 bir ming kilo? so'm bor. 100 ming so'm bor-ku, hamisha. Sizni klientlaringiz uchun 100 ming so'm bor. Hamma. Chilaydigan narsa yo'q, inang. Kassasi dim yaxshi. Bu narsadan chilay yo'q. Buni narxini aka 120, 125, 115 sotganmiz. Hozirgi kunda narxini 105 ming so'm aytib qo'yamiz. 105. 105. 90'dan doğru gelemiyor şu. Aka 90 dan javr lekin. Bering. Qarang, agar kommentariyani zo'rini yozib, like'ni bosib, kerakli odamlarga videoni yeradi, 90 dan qilib beraman sizlar obunachilar uchun. Молодец, Yetdimi? rahmat. 90 dan. Молодец. Masalan, 50 kvadrat, 60 kvadrat olaman desa, ustunda yana 100 ming so'mi bor. Yana 100 ming so'm. Lavza-lavz. Getdi yana ustunda 100 ming so'mi Kanalımıza bor. abone olsalar faydalaninglar. Bundan keyingi gilamimiz aka. Necha kun bo'ladi? Durun. Necha kun bo'ladi bu? Bir hafta qo'yamiz aka. Bir hafta? Bir hafta. Chunki mahsulot 10 kamroq. kun etsak bo'lmagan. Yo'q aka, 10 gina yetirib bilamiz, uspet etib bilamiz. Buni ko'ring endi. Bu narsada saçaq bor, koja bor. Endi bu narsani ko'ring edingiz, qalinlikni ham aytib ko'rsating buni obunachilar uchun. Ko'rdingizmi? Zo'ray, Bu qalin zich narsa aka. Qalin narsa. Buni narxini aka 125, 135 sotganmiz. Ava. Hozirgi kunda narxini 115 qilib qo'yamiz. 115. 115. Sizni obunachilaringiz uchun 115 dan qilib beramiz aka. 115. Yana qayt. Agar aytganimdan Avan. kelishgandan keyin ustunda yana 100 ming so'm qaytib beramiz hurmatli 200 obunachilar. etsak bo'lmaymi shuni? Bilmadim. Ağa 200 dim javr bo'lib ketadi. 155, 165 sotilgan. Hozirgi kunda narxi 135. 135. 135. Yana ustunda Ustunda kelishamiz yana. Boring 125 qilamasdan 125. 125 getdi. 120. Getdi 120. Bo'ldi. 4 metrlik bular. Yana 4 metr bo'ladi. Avan. Original variant. Buni original nedan bilaman desangiz, ana arkasında kojasi bor. Ha. Beshlik koja. Sirlarni ochib tashladingiz lekin. Beshlik koja. Assalomu alaykum Xorazm brend kanali obunachilari, sog'-omonmisizlar? Bugun Urganch Ray Center bozorida katta скидка bo'lib turibdi. Gilamlarga скидка dan foydalaninglar. 1-maydan bo'ladi bu скидка miz. Manzilni aytib o'tadigan bo'lsak, Dilmurod tushuntirib bersangiz. Atabek aka, bu yerni manzili bunda yana gun chiqar darvoza deb aytiladi bu yerimiz. Bu yon tarafdan keladigan bo'lsalar, bu yon qismimiz Sulton Bayram chorrahasi deb aytiladi. Tamam. Bu tarafdagi qismimiz mashin bazadan kelish, ya'ni Mustang mo'ykadan o'tgandan keyin ana undan проход bor, kiradigan проход. Проход bor, проход dan kirib keladi 85-do'koniga. Gilamlarga katta chegirma e'lon qildik. Chegirmani muddati 1-maygacha bo'ladi. 1-maydan. 1-maygacha. Xorazm brend YouTube kanalida chiqadi. Instagram kanallaridan xudo xohlasa imkoni qadar qo'yamiz. 85-do'konga kelinglar, biza bilan pastdagi nomerlar bilan bog'laninglar. O'zingizga kerakli, o'zingizni didlaringizga mos gilamlarni bizdan xarid qilinglar. Tabii ki. 85-do'kondan ajoyib скидка bo'lib turibdi. Скидка dan foydalaninglar. Hozir ichiga kirib baholari bilan baholarni Bir qator tanishtiramiz. Tanishtiramiz. Bir qator tanishtiramiz. Esa ketdik. Iloji boricha videoni o'tirmang, ko'ringlar. Bugun ham bir manfaatli, o'zingizga kerakli bir video qilganmiz. Otabek ham keldina. Xudo xohlasa Otabek aka bir yandan tanishtirib beramiz. Bir yandan tanishtirib. O'tgan sondagi videomizdan ko'pchilik like bosdi, kommentariy yozdi. Bu safar ham kommentariy show qo'yib beramiz. Avan. Agar bizadan kelib gilam xarid qilgan bo'lsa, kommentariy yozib ketsin, xarid qildim deb. O'tgan sondan chiqarib edik-ku. Avan. Og'a, bir yandan Baholarni sindirdim desangiz, qani sindirdik, bir yandan chopdik baholarni ag'a. Avan. Qarang, 20-25 sotilgan palaslarimizni narxini 17 ming so'mdan qo'yib beramiz ag'a. 17 ming so'm. 17 ming so'mdan. Getdi 1 kvadrat metri. Inak, gulini ko'rishingiz mumkin ag'a. Oh. Birinchi расцветка si, imunda ag'a ikkinchi расцветка si. 17 ming so'mdan. 17 Jalagi ming размер ni kestirib olaveradi. Havo. 3, 3,5, 4, 80lik ham bor. Ko'pchilik biladi, retro gilamimiz. Havo. Hammani uyida bor, o'zlarimizning uylaridan bor. Havo. Qizil цвет i, oq ko'k цвет i. Bulardan ham bor размер ingiz. Bulardan ham 80 dan tortib 4 metradan metraji bor. Ha. Nechalik kerak bo'lsa kesib beraveramiz ag'a, cheklanmagan miqdorda. To'yxonalar, bog'chalar, Bog'cha, hammasiga keladi. to'yxona, оптом chilar bo'lsa ham оптом chilar bilan ishlashaveramiz ag'a. 17 ming so'mdan. Оптом chilar bilan ishlaysiz. 17 ming so'mdan kesib beramiz. Havo. Agar крупный olaman desa, shu misol 100 kvadrat, 200 kvadrat olaman desa, undan ham kelasilar ustida ag'a. 15 dan berasizmi? 15 dan ber. Bering 15 dan. Ag'a, 15 dan javr bo'ladi, Bering, 16 dan bering. qilib. 15 16 dan dan qilib bering. beramiz ag'a. 500 kvadrat oldi. 500 kvadrat olsalar 15 dan qilib beraman Berasiz? ag'a. Beraman. Va'da, va'da. Lavz, lavz. Ag'a, Kanal bunda obunachilari, qo'rqmang kelaverasizlar. Imunda Do'konchilarni ham taklif etamiz. 500 kvadrat, 1000 kvadratmi kelaverasizlar. Imunda yana printer bo'lasizlar ag'a. Hammoq sizlarga xolan nelaringiz bor bu yerda yana? Ag'a, bunda yana Versace deb aytiladi. Versace varianti bor yana. Bular ham narxi 17 ming so'mdan, yana Versace deb yendan bilaman desa, o'yma deb aytiladi. 500 600 kvadrat deb 15 500 dan kvadrat berasiz. 600 kvadrat olaman desa ustida kelishamiz ag'a. 15 dan berasiz. 15 dan qilib beramiz ag'a. Bo'ldi. 15 dan. Bunda printer palas deydi. Hozir Printer misol palas. topchanlarga to'shab tutdilar, dachalara, ofislarga, bog'chalarga to'shab tutdilar. Bu narsani ag'a bozor 38 35 sotib o'tibdi. Ava. Bizada bo'ladigan narxga 30 ming so'mdan qilib beramiz. 30 ming. 30 ming so'mdan. Agar 3, 3,5, 4 bor, Ava. крупный roq olaman desa ustida yana kelishamiz ag'a. 25 to'g'ri keladimi? 25 to'g'ri kelmaydi. Bering. Yo'q, 25 dan berib bilmam. Bundan ham 27 to'g'ri keladimi? Qarang, Bering bundan ham 27 da. bundan ham 2 ming so'm qaytaman. 27. 28 dan ketdi. 27 28 bo'larsiz. ag'a. Yo'q, 28. 28. Bundan qaytilmaydi. Cheklanmagan miqdorda ag'a. Xohlagan Zo'r. расцветка si bor. Zo'r, zo'r. Xohlaganda kesib bu do'kilmaydigan varianti ag'a. Bunda yana do'kiladigan varianti bor. Bunda tutgan do'kiladigan varianti, bunda tutgan do'kiladigan varianti. Bularni do'kib, kesib, tikib доставка sini qilib beramiz ag'a, крупный roq olaman desa. Доставка nerada? Доставка Xorazm bo'ylab и Qoraqalpoq Nukus qalasidan bo'ladi доставка miz. Hamisha доставка qilganmiz. Ko'pchilik biladi bizani. 85-do'kon desa ko'pchilik biladi. Avvalgi aksiyalarimizdan misol ko'p odam kelib xarid qildi Otabekdan. Bu safar ham доставка shu aytilgan narsa доставка qilib beriladi. Ma o'zimga ko'p telefon ettirasiz, telefonni olmaysizlar. Yo'q, nasib Telefonni ben javob burg'anni berdim oladigan bo'ling. Ma ko'p yozib ko'p telefon. Yo'q ag'a, ustimizda cho'tib ketgandan keyin ag'a bizlar telefonga javob berish неудобный bo'lib Iloji qoladi. bo'lsa Клиент bering, hamda. bering. Bo'ldi, Bir xudo soatdan keyin xohlasa. bo'lsam bering telefonga javob. Beramiz. Iloji boricha telefonga javob bermasak o'zlarimiz aloqa chiqamiz keyinchalik. Ag'a, bu tikiladigan varianti, bergi varianti. Buni narxini 40-45 sotganmiz. Hozirgi kundagi narxini 38 ming so'm qilib qo'yamiz. 38 ming so'm. 38 ming so'm. Buni orqasi rezinkali deb ko'pchilik biladi. Orqasi утеплённый deb aytiladi mening. Orqasi rezinkali varianti bor. 38 ming so'mdan. Bu ham ag'a chilaysiz narsa meni qarang. Ko'rinib Bu printer palasdan ham yaxshiroq varianti bu. Buni narxini endi 38 dan qilib qo'yamiz. Agar bundan ham shu крупный roq olaman degan hamkorlar bo'ladigan bo'lsa, ofis, misol idora tashkilotlar, bog'chalar do'shayman desa, ustida yana kelishadi ag'a. Olib borib 35 to'g'ri kelar доставка si, ava. 35. Доставка si ag'a 35 dan beraman, 36 qilib beraman ag'a. 36 qilib beraman. Доставка si, kasb tikilishi hammasi shuning ichida bo'ladi ag'a. Zo'r. Faqat palasda emas aksiyamiz. Ava. Endi gilamlar o'tamiz ag'a. Gilamlarni zo'rlarni yayamiz. Ko'rsating. Bunda ag'a premium kassadagi eng zo'r gilamlarni yayamiz. Gilamlar ham ko'pchilik biladi. 4 xil zavodni vajib ag'a. Ketdi birinchi gilamimiz yana. Oh. Qarang. 3 metre 4 metrlik gilamimiz Rengine qarama. narxi 70-75 sotilgan. Hozirgi kundagi narxini sizni obunachilarimiz uchun, sizni kanalingizdan kelgan klientlarimiz uchun 59 ming so'mdan qilib qo'yamiz. 59 ming. 59 ming so'mdan konkret bo'ladi narxi. Ustunda yana Ustida jasala kelishamiz. 55. Jasala kelishamiz ustida. 55 to'g'ri keladimi? 55 dan крупный roq bo'ladigan bo'lsa, 10 ko'proq oladilar. 10 dan sala kelishamiz ag'a. 10 oladi. 10 dan sala qilib beramiz. 10 olsa birini qo'shib ham berasizmi? Yo'q, 10 dan birini qo'shib beramiz ag'a. Chunki narxini tushirganmiz hamma narsani. Молодец, Bu zo'r. narsa ham inang qarang. Orqasi do'qigan inang. Ajoyib narsa inang, chilaysiz Bir narsa. gram chilayi yo'q. Bir gram chilayi yo'q inang. Ustidan misol chiqib buksangiz ham o'zini holatına keladi. Ertang bir kun ya yuvgandan keyin kuchuk bo'lmaydigan xili bu. Ko'pchilik aytadidan buni. Misol orqasi do'qilgan variantidan buni. Bu palasdan yaxshiroq variant bo'ladi-da bu endi xudo xohlasa. Faqat keyingi gilamimiz premium kassadagi gilamlar. Ava. Biza bor iloji boricha Xorazm brend kanali uchun Ava. hurmatli obunachilar. Brend narsalarni yayamiz ag'a, brend. Qarang, biroz menni ko'ring endi 3 metre 4 metrlik buni ham gilamimiz. Buni ham narxini aytib o'tamiz ag'a. Misol ko'pchilikda 3 metre 4 metr 4 6ni 2 tashiyman desa, dim chiroyli narsa ag'a. Ko'rinishini ko'rib turibsiz. Bu narsa ham Yurib absolyut botirma. ikkilay. Yurib botirma o'zi bu. Kilay degan narsa yo'q ag'a. Botirmanman. Kilay degan narsa yo'q. Inang, kassasi dim yaxshi. Bu narsadan kilay yo'q. Buni narxini ag'a 120, 125, 115 sotganmiz. Hozirgi kundagi narxini 105 ming so'm aytib qo'yamiz. 105. 105. 90 dan to'g'ri kelamagan shu. Ag'a 90 dan javr lekin. Bering. Qarang, agar kommentariyani zo'rini yozib, laykni bosib, Gerekli adamlara videoni yeradi 90 dan qilib beraman siz obunachilar uchun. Молодец, Yetdimi? Rahmat. 90 dan. Молодец. Bunaqa metrajı 82 1 1.20 1.5 hamma razmeri bor. Bahar bilan tudan. Bahar yeri bilindi xudo xohlasa. Agar qarang, bu narsadan 50 kvadrat, 60 kvadrat olaman desa, ustunda yana 100 ming so'mi bor. Yana 100 ming so'm? Lavza lavz. Getdi yana ustunda 100 ming so'mi Kanalımıza bor. abunachlar foydalaninglar. Bundan keyingi gilamimiz ag'a. Necha kun bo'ladi durun? Necha kun bo'ladi bu? Bir hafta qo'yamiz ag'a. Bir hafta? Bir hafta. Chunki mahsulot 10 kamroq. kun etsak bo'lmagan. Yo'q ag'a, 10 gina yetirib bilamiz, uspet etib bilamiz. Молодец. Birinchi video chiqqan gunidan shu 7 kun deysiz etadi. Bugun chiqaramiz xudo xohlasa. Bugun chiqarsangiz ag'a 7 kun 1-mayacha ketadi xudo xohlasa. Bo'ldi. 1-mayada o'ng bo'ladi aksiyamiz. 1-mayada Ulgurib foydalaninglar, qolinglar, ulgurib qolinglar obunachilarimiz. Bundan keyingi g'olimiz ag'a saçaklı kojalı prem qasısı var. Ha. Getdi ag'a. Buni ko'ring endi. Bu narsada saçak bor, koja bor. Endi bu narsani ko'ring edingiz, qalinlikini aytib ko'rsating buni obunachilar uchun. Ko'rdingizmi? Bu qalin zich narsa ag'a. Qalin narsa. Buni narxini ag'a 125 135 sotganmiz. Ava. Hozirgi kunda narxini 115 qilib qo'yamiz. 115. 115. Sizni obunachilaringiz uchun 115 dan qilib beramiz ag'a. 115. Yana qayt. Agar aytganimning Ava. kelishgandan keyin ustida yana 100 ming so'm qaytib beramiz hurmatli 200 obunachilar. etsak bo'lmaymi shuni? Ag'a 200 dan javrab ketadi. Qarang, buni ichida qarang. go'shalik bir ustunda o'tirib, Dastavkasini, dastavkasini qilamiz. lekin. Dastavkasi bor. Ava. Dastavkasini qilib beramiz. Kasb kiradigan joyi bo'lsa qilib beramiz. 200 bo'lmaymi shunda? Ag'a 200 atimiz, 200 atimiz o'shidan 100 ming Bir so'm. planli joy oladilar. Unda qaytamiz ag'a. 2 kilo go'shtni olib, ustunda 2 kilo shashlik qaytiladi, olib, 200 ming so'm qaytiladi ag'a. hezatib yeydilar. Xudo xohlasa. Oilaviy. 200 ming so'm qaytamiz. Молодец. Agar bir plan joy olsalar 200 ming so'm qaytamiz. Foydalaninglar obunachilar. Qarang, yana bir yerni aytaman. Ava. Agar ikki dona zali bo'ladigan bo'lsa, Ava. bir zali 3 metre 7 metr, Ava. bir zali 3,5 metre 7 metr bo'ladigan bo'lsa, o'zi ikki dona premka zo'rni oladi-ku. Xonadan xona o'tidan yura ko'rik ham qo'shib beraman. Shuni ichida boring. Mendan yetsa yetsin, Молодец. 85 nomidan yetsin. Ilohi. Ikki dona ko'rik mendan xonadan xona Молодец, o'tidan zo'r, yura. zo'r. Undan keyingi gilamimiz ag'a иранский Shunda sizga Alloh sifatli. taolo o'zi barakatini beraveradi. Xudo xohlasa, xudo xohlasa. Undan keyingi gilamiz ag'a sifatli gilamlarimiz. Hali bu yerda bilasiz-ku, zavodni vaji. Ava. Ko'p narsa yoyamiz desak, patologadan deyib qoladi. Bu иранский sifatdagi gilamimiz bo'ladi ag'a. Zo'r, zo'r. Buni bozor 145, 155 o'tgan sondagi videolarimiz ham 180 ham sotdik bunaqa. 180. 180 ham. Ava. Hozirgi kundagi narxini 135 qilib qo'yamiz. 135. 135. Agar sizni kanalimizdan kelsalar, ustida yana 125 to'g'ri kelami? Bizning obunachilar uchun. Bering 125 dan 125 dan qilib beramiz ag'a. Ava. Lekin 200 ming so'm qaytamiz, 100 ming so'm qaytamiz. Bo'ldi. Общий dan. Молодец. Общий dan 100 ming so'm qaytamiz. Ajoyib, zo'r. Ag'a, sifatini ko'raman desangiz, sachaqli ko'jali gilam bo'ladi. Ava. Eron sifati, inang. Arkasidan do'qilishini ko'ramang. Xo'jali inang. Sachaqli. Xo'jali sachaqli, xo'jasi 3 likda deb aytiladi. Ava. Bunda yana Samarqandniki bu 5 likda deb aytiladi. He, Inang. 3lik, 5lik Ava, deb aytadi. 3lik, 5lik. Bu 3lik, He. bu 5 lik deb aytiladi. He. Inang bu original varianti inang. Ava. Bu иранский original varianti. Bu inang kilaysiz narsa. Zo'r, Inang. qalin zo'r ekan bu. Qalin narsa, Вообще zo'r. qo'shaqli narsa. Bu xalqimiz Obunachilar, biladi buni. Foydalaninglar. Hafta bo'ladi ekan bu. Hafta bo'ladi. Xalqimiz o'zi biladi. Sachaqında Zo'r. ipak bo'ladi bunaqa. He, Ikki yandan ikki shularni- xil shuning uchun ikki yandan ikki xil bo'lib do'nadi bu narsa. Hı, zo'r. Bu yandan qarasangiz boshqacha, bu yandan qarasangiz boshqacha bo'ladi. Zo'r, zo'r. Bu ham absolyut Gullar kilaysiz zo'r. narsa. Har xil gullari bormi? Har xil guli bor. Bunda yana синий цвет i bor. Ko'pincha xalqimiz темный roq цвет ber. Bir zala kirganda bir ko'zni ochadigan, quvontiradigan narsa ber dedi. Ag'ay bunda zo'rni aydi mana qarang. Ko'pchilik biladi bu ag'a bu g'alni. Ko'pchilik. Inang. Ko'rdingizmi sifatini? ekan. Bu ham Sifati ajoyib ham narsa inang. вообще 3 zo'r metre ekan. 4 metrlik gilamiz. 3 metre 4. Misol ina qarang, bunday girib beraman sizga. Ava. Avvalgi narxi bilan hozirgi narxi. 12 ko'paytiraman 145 ga. 1 million 740 ming so'm-ku avvalgi narxi. Hozirgi narxini qarang. 1 million 500. 1 million 500. 1 million 500. Zo'r. 250 ming so'm общий dan qaytildi. Ava. Plus yana 100 ming so'mi bor. 100 ming Обязательно 100 ming so'mi bor. Shu shashlik puli shu. Shashlik puli. Savdolashdi, 1 million 500 ga savdolashdi. Ava. Общий da yana 100 ming so'm qaytamiz. 1 Bizning million obunachilar 400 uchun. ga beradi qoldi. Xolos. Молодец. Xolos o'zimiz доставка qilib beramiz. Bir dona olsa доставка yo'q ang. Yo'q, bor nachun birdan Bormi? olsam, birdan olsam qilib beraveramiz ag'a. O zo'r. Va'da. Xorazm bu yon tarafimiz 50 kilodan bo'ladi. Ava. 50 kilo 4 kilodan bo'ladi. Bu yon tarafimiz Sarmoyadan bo'ladi. Bu yon qismimiz Nukus qalasidan доставка miz bor. Faqat O'zbekiston bo'ylab yo'q. Ha. Xorazm, Qoraqalpoq bor. Chunki bizlarga yaqinroq mintaqa bular. Yaqinroq bo'lgani uchun bularga qilib beramiz ag'a. Zo'r. Keyingi gilamiz ag'a, ko'pchilik biladigan gilamlarimiz bor bunda. Zilli kolleksiyasi ko'pchilik biladi. Ava. Zilli kolleksiya desa xalqimiz hammasi biladi. Qarang, zavod narxi 149 ming so'm. Lekin 85-do'konda 145 ming so'm. Oo. Tushundingiz? Farqini qarang. Zavodni do'konga boraman desa 100 1000 marta aytgandan deydi, bir marta ko'rgan yaxshi deydi. Yazın bunu görelim mi? Inang ag'a. Ağırlıkına qarang bunu. Og'ir narsa zo'rdan ko'tardim, ko'rdingiz-ku. Gördüm, gördüm. Eling ag'a. Zilli kolleksiyasi 149 dan turgan narsani ag'a 145 dan qilib beramiz eling. Eling. Misol bizani zavodimiz yo'q bu narsani. Havo. Lekin biza zavod bilan prямо ishlashgandan keyin bizada zavod narxidan ham past. Uni undi. Chunki bizada axir mahsulot ko'p. Ham zavod 4-5 zavodni vajini sotamiz axir. Bir zavodni vajini emas. Inak zilliligini bilaman desa, inak etiketkasi. Inak libo yer bilan solishtirib ko'raversin ag'a. Zilli. Inak zilli. Qo'jali sachaqli. Qo'jali sachaqli 5lik qo'ja. Beshlik. 5lik qo'ja. Qonli. Inak qonli ham ko'rang. Вообще zo'r. 149 boshqada, menda 145 ag'a. Boshqa yerda 149. Bunda boshqacha rasvetkalar ham bor. Gulini qaranglar, вообще zo'r ekanmi? Ag'a, sizni kanalingiz uchun, Foydalanqanglar. sizni kanalingiz uchun bilasiz-ku, hamisha maxsus sizni kanalingiz uchun yaxshi narsalar yayaman. Zo'r. Imunda ag'a, Obunachilarimiz keldi. shuning uchun 85 ga kelamiz axir biza. Imunda Obunachilar- dum yomoni bor ag'a. Ko'p obunachilar yozdi menga. Trend Yana tesi skidka bor bunda. bo'lsin. Yana ne bo'lsin? Imni ko'ring. Ag'a, sizni kanalingiz uchun maxsus bu zamonaviy variantini yayaman ag'a. Bu narsaga qarang. Gulini qarang. Вообще yarki narsa. Bu yonagang, bu yonagang, bu narsani yuzida emas endi, bu yonagang. Вообще zo'r, zo'r. Ag'a, unda g'olisini yaydim-ku. Havo. G'olisi bo'lgandan keyin обязательно metraj ham bor buni. Oo. 82, 1, 1.20, 1.5, 2, 2.5 metraj ham bu. 180, 155 sotilgan hozirgi kundagi narxi bulardan konkret bahosini aytaman. 135 dan qilib beraman. 135. 135. Ariana Javr. Общий dan 100 ming bor. Общий dan 100 ming. Общий dan bor. 100 ming bor. Молодец. Shunimiz ham ajoyib. Bu g'allangandan keyin axir uyda qarindoshlar bilan o'tirib Xudo xohlasa. ustunda axir Shashlik pishiraymi? shashlik pishirib vah vah. Ajoyib deyib. Vah vah vah. Ag'a, g'olini yayaman desam, vaqt ham yetmaydi. Ava. Bu yerda assortiment dim ko'p. Bu yan taraf qismimizda mening premium kassada zo'rlari bor mening. Ava. Kalonlari desa kalonlari ko'p narsani yaymadik ag'a. Ava. Bu yan tarafda bor qizil цвет desalar, bu yanda bor yana qizil цвет lar. Otabek aka, Ava. bilasiz, qizil цвет ni ko'pchilik enalarimiz, apchalarimiz uylarga to'shash uchun Ava. qizil цвет so'raydi ko'pincha. Ava. Qizil цвет desalar yana 1, 2, 3, 4 xil, 5 xil цвет kasi bor. Bu yan tarafdan ham qizil цвет larimiz bor yana. Ava. Shulardan qizil цвет lardan bir dona иранский sini yayamiz ag'a, zo'rini. Иранский. Иранский. Иранский qizilni yayamiz. Yani o'zlari ko'rib baho beraversizlar bu gilamimizni. Inan ag'a. Oo. Ikki yandan ikki xil bo'lib do'nadi bu. Иранский ligini nerdan bilaman desa, inan кожа sida ag'a, inan eroncha yozib qo'yibdi. Абсолютно kelaysiz narsa bor mening. Ko'rdingizmi? Eroncha yozib qo'yibdi. Beshlik кожа. Beshlik кожа. Buni narxini taxmin qiling, ichidan qilib qo'yamiz obunachilar uchun. Taxmin qilavering просто. Bir 100 ming so'm bordi. Yo'q ag'a, 100 ming so'mdan qilamiz buni ag'a. Sizni obunachilar uchun ichidan qilamiz, bilasizmi? Ava. 85 ming so'mdan qilib. qo'yamiz. 85 ming so'm. 85 ming so'mdan. Bo'lsa obunachilar uchun. Barakatini Lekin qarang, Xorazm brenddan keldim deb aytishi kerak. Xorazm brenddan Xorazm ko'rib brenddan keldim keldim. deyishi kerak. Obuna bo'ldim Xorazm brend kanalida, Instagram, YouTube kanalida obuna bo'ldim. Yana keldim, g'olini ko'rsat desa yana yayib beraman. Hamma расцветка si bor. Zo'r. 80 lik. Sotilgan bu avval. Avval 160, 155 sotilgan bu narsaga. 85 ga. 85 ga tushirib beraman. Kanalimiz obunachilar Иранский sifatni, иранский ag'a ikki yandan ikki xil bo'lib do'nadi bu narsa. Endi qalinligini ko'rib turibmiz buni. Yana qalin narsa bu ag'a. Orasi ochilmaydi bu. Zo'r, zo'r. 85 dan qilib beraman. Siz 85 kanalingiz uchun. Kanalimiz obunachilar foydalaninglar. Instagram, YouTube kanalingizga obuna bo'lib, kelib turib qizil gilam yayding bir dona desa, ishi narsani ko'rsataman. 85 dan berasiz. 85 dan qilib Izi beraman. ko'p. Vada vada. Izi ko'p. 82, 1, 1.20, 1.5, 2 hamma размер i bor. Hamma размер. Hamma размер i bor. Muammo yo'q размер. Размер dan muammo yo'q. 3.5 Yog'dan bitib ketadi. 3.5 7, 3.5 8 dong bor. Hamma размер i bor. Qizil цвет ko'pincha qizil цвет so'raydi-da, akalarimiz, ukalarimiz, Necha kun bo'ladi? singillarimiz. 1 maygacha bo'ladi. 1 may. 1 maygacha bo'ladi. Foydalaninglar 1 maydan. Kanalimiz obunachilar. Buni gulini qaranglar. Вообще zo'r ekan bu. Zo'rlari турецкий, иранский gilamlarimiz. Bunda метражный lar bor aynan. Метраж dan ham bir ko'rsatib o'ting. Ko'rsating. Aytgan mana. Ipak gilamlarimiz ag'a, метражный lar. 155, 165 sotilgan. Hozirgi kunda narxi 135. 135. 135. Yana ustunda Ustunda kelishamiz yana. Boring 125 qilamasdan 125. 125 getdi. 120. Getdi 120. Bo'ldi. 4 metrlik bular. Yana 4 metr bo'ladi. Tamam. Original variant. Buni original nedan bilaman desangiz, ana arkasida кожа si bor. Ha. Beshlik кожа. Sirlarni ochib tashlasiz lekin. Beshlik кожа. Endi sir emas, bu narsani ko'pchilik biladi. Avval ham do'shaganlar, misol g'oli temasini bir mani ko'rmay kelganmidi haq клиент. Ha. Клиент весь bozorni aylanib ko'radi. Chunki u выбор Solishtirib kelaversin. Solishtirib ko'radi. Zavodni do'kondan borsa bir zavodni vajini topishi mumkin. Ava. Bozorga kelsa выбор ko'p, 10 Ava. zavodni vaji bor. Shuning uchun ham otang bozor, enang bozor dedi dono Ava. xalqimizda. To'g'ri. Men tarafda enang 4 metrlik метраж imizni boshqacha выбор lari bu enang. Ava. Boshqacha расцветка lar. Bularni ham ko'rsating. Ag'a bularni qarang. Avvalgi sonda bilasiz-ku 130, 120, 100 Ava. qo'yganmiz. Ava. Hozirgi kunda narxini 95 qilib qo'yamiz. 95. 95. Buna o'zlari sindirib yotsa bahani. Endi shu yerdan keldi, bahan sindirgan yerda. 95 dan. Bani qilamiz. baharmi? Ag'a qarang, bu yerda Eron, Turkiya g'olisini yaymadim hali. Yo'q. Faqat Samarqandnikini aytib turibman. Eronnikidan bir dona g'oli yaydim. Agar siz Turkiya bilan Eronnikini bahosini eshitsangiz borku, to'g'ri tashlaysiz hozir. Yo'q, ko'rsating esa buni. Bo'ldi, buni ko'rsataman aka. Ha, qarang. Bo'lsa bo'lsin, xalqa bo'lsin, bunda bir gilamim bor. Foydalansin. Чисто иранский narsa. Oh. Kim metraj o'tamiz ana tarafa. Buni yayish ham qiyin bo'ldi ag'a. Oy, shoyatlar. Buni narxini Shoyatlar. Narxini eshitib yiqilib qolmang lekin bunaqa. Yo'q, buni kanka, oy, buni Bu boshqacha narsa. Вообще Banaga yurganda o'zi bu. Buni ashan yayban. Pasporti bor bu narsani. Gel men sizga pasportini ko'rsatib berayin buni. Ag'a mana qarang. Ina документальный narsa. Oh. Ko'rib turibmisiz? 100% akril tovar. 100% akril. Pasport документальный narsa. Sizni kanalingiz uchun maxsus bizada bo'ladi-ku buni yangiliklar. Zo'r, zo'r. Ko'rdingizmi? 90 181 tovari akril, ichida tarkibida nov bor. Ava. Hammasi kiritilgan buni. Inang buni качество si inang. Ko'rdingizmi? Inang. Ya shakar, un to'kiladi-ku, Ava. girmaydi bu narsa. İçine o'tmaydi mi? Shakarning o'zi mi? Qarang endi bu zavod Biraz narxi, girmaydimi zavod ichine? narxi qarang 500 turibdi-ku. Ava. 475 etib beraman obunachilar uchun. 475. Zavodda 500 turibdi, men 475 etib beraman kvadrat metrini. Oo, Yetdimi? Zo'r, zo'r, zo'r. Yetsa yetsin, xalqqa yetsin. Ag'a 4 Xalqqa metrlik metrajda to'xtalib edik. Ava. Bir dona qolaydik, иранский ni bahosini eshittiringlar. Ava. Buni narxini ag'a 85 dan qilib beraman. 85 dan. 85 dan. 85 dan qilib beraman. Ha? Orani javr lekin. Yo'q. 80. Yo'q ag'a 85. Konkret bo'ladigan narx 85. 85. 4 metre xohlagan размер ni kestirib olaveradi. Ha. Доставка si bor shuni ichida. Ava. Kesib tikilishi bor. Tikib Zo'r. berishimiz mashinkalarimiz bor. Olib borib yerda chiroyli tikib beramiz. Bu yon tarafda 3,5 metrliklar ag'a. Bular ham narxlarni bir eshiting. Oh. Ana keyin baho beramiz. Qalingi Zo'r, zo'r. 3,5 metrlik metraj, metraj qalin bo'lmaymi? Yipqa bo'ladi Zo'r, deyarli ey. uchun. Yine qalinlarni aytgandik ag'a. Qonga. 1.7 deb aytiladi. 1.7. 1.7. 1.7. Hı hı. Bir yandan ko'proq. Arkasini ham ko'rib tursiz do'qilishini. Bunda Me'da yeyib to'qilgan. ekan. bunda кожа li variant ag'a. Yine. Кожа li variantini ham ko'ring. 1.7. Bu ham qalingidan ko'rdingizmi? Zo'r, zo'r. Ag'a buni narxini chazondan qo'yib beramiz. Obunachilar uchun ayting. 180, 155 sotganmiz. Ava. Chazondan qo'yib bering obunachilar uchun. Qamma qarasangiz 120 dan qo'ysangiz. 120 dan qo'ying bu ag'a. Hang. Obunachilar uchun aytingmi? Hı. 115 dan qo'yib beraman. 115. 115 dan. Hov, hang. Bo'lsa bo'lsa, xalqa bo'lsin ag'a. Молодец. Bir duo etib qo'ysinlar bizlar, bizlar ham bir duo olaylik axir. Duo, o'zi 115 duo dan- olasiz ammo. 115 dan qilib beraman ag'a. Молодец. 120 dan emas. Rahmat, молодец. Endi bu narsani ag'a, avan tarafdan 4liki, bu 3,5niki. Ava. Endi bu tepasidan 85 dan ketdi ag'a. Bu narsa 120 dan ketdi. Bu yon tarafda bu yana original variantlari. Originalni yerdan bilaman desa ag'a, arkasında кожа degan narsa bor-ku. Ava. Gilamni originali shu. He. Sirlarni ochib turibman-ku. Soyuq sirlar. Sirlarni ochib turibman-ku. Uchlik кожа bo'ladimi, birlik кожа mi, beshlik кожа mi bu original narsa bu. ag'a. He, кожа Tushundingiz, bo'ldi tamom. Buni Original. narxini chidan qo'yib bering ag'a. 200 180 sotgan bu. Chidan qo'yib bering. Tabii 200 180 degandan keyin bitta Bu narsani ko'rib tursan, qarang, bu ipak tam bu ipak inang. Ko'rdingizmi ipak inang. Mana 120 to'g'ri kelarmikan bu? Chi? 120. 120 qilamiz buni ag'a. Yo'q, ey. Buni 120 qilamiz. Qarang, buni 125 qilamiz. Obunachilar uchun 125 qilamiz. 500 so'm ustida. Endi bu narsa ag'a. Buni bo'ladigan narxini aytib o'taveraman. Ava. Qaytilmaydi 119 dan qilib beraman. 119. 119 dan qilib Zo'r, beraman. zo'r. Endi buni ag'a 155 qilib beraman. 155. Obunachilar uchun. Oo, кожа. 155 qilib beraman. Endi bu narsani ko'rsataman. Bu ikkilik deb aytiladi endi. He. Bu ikkiligini qalinligini ko'rib turibmisiz? Ikkilik deb aytiladi. Necha dedingiz bu bahosini? 155. 155. Zo'r. 3,5 metrlik metraj ag'a. Foydalangan ko'rsataman desam, kanallar выбор ko'p. Birinchi mayadan foydalanganlar. Birinchi mayadan foydalanganlar, bu yerda ko'rsatamiz desak выбор ko'p ag'a. Ava. Kommentariyani ham aytdim. Ava. Pul temasi bo'yicha o'tgan sonda 1 oy, 1,5 oy durib berdik. Ava. Bu safar 15 kun durib beramiz ag'a. He. Pul Yetmayapmi? yetmagandan 15 kun durib beramiz. Uni As- chek, uni chek Ava. bo'ladi. Misol 3 millionlik vaz oldi, Ava. 2 millioni bor. He. Срочно 1 milliondan 1 milliondan 15 kun durib beramiz. 15 kun. 15 Bizning kun. obunachilar uchun 1 oy to'g'ri kelmaymi? Bir oy to'g'ri kelmaydi ag'a. To'g'ri kelmaydi, Bir oy ha? yo'q. Chunki zavod narxidan ham tushirib ko'pmiz ag'a narxni. Ha, zo'r. Misol 3 millionlik vaz oldi, 2 millioni bor. Ya 1,5 millioni bor. Qolganda Rossiyadan pul kelishi kerak, musofirda onlayn savdo ham qilaveramiz ag'a. Ha. Onlayn savdomiz ham bor. Доставка lar ham aytdik ana kesilib tikilishi, доставка si, Xorazm bo'ylab Qoraqalpoq Nukus qilasiz adam. Keyin pul temasini ham aytdik. И eng ko'p layk yig'gan kommentariya постоянно qo'yamiz. He. Video eng ko'p kommentariya, Yozgan. Kommentariya yozgan, kommentariyasi eng ko'p layk yig'nagan. Bir tane Ikki dona. komment yozish kerak. Xohlasa birini yozsin, xohlasa ikkini yozsin. Kommentariyasi eng ko'p layk yig'nasa bo'ldi. He. Shart shu. Eng ko'p kommentariya yig'naydi, yozgan kommentariyasi, eng ko'p layk yig'naydi, yozgan kommentariyasi. Ina. Bir emas, ikki dona joy namoz qo'yib beramiz. 2. Ikki dona joy namoz. O, zo'r. Ustundan namozdan qo'yib berasizlar. 85 do'kon nomidan ikki dona joy namoz ketdi ag'a. Ajoyib narsa yine. Zo'r, Katta. zo'r. Bo'yin bilan o'xshaydi bu. Zo'r, zo'r. Men ham 1,5 chiqaman axir. Zo'r. Yine yig'a. Kommentariyani zo'rini yozib, eng ko'p layk yig'gan kommentariya obunachimizga shu narsani подарка qilib beramiz. G'alaba olmoq shart emas. Shart emas g'alabasi. Kanalimiz obunachilari Videoni bir dona ko'radi. Kommentariya yozasiz. Kimni kommentariyasi ko'p layk olsa, o'sha joy namoz shunday beriladi. Shunday beriladi. Ikki dona. Ikki danasini shunday qilib beramiz. Kanalimiz Bir dona obunachilari obunachiga, bir dona. foydalanadi. Bir dona Ne? obunachi. Bir dona Ikki emas, obunachi. bir dona obunachi. Foydalanadi. Bu yerdan narsa olmoqingiz kerak emas. Laykni bosasiz, Laykni kommentariyani bosadi, yozasiz. Kommentariyani yozadi. Shu joy namozni olib ketasiz. Ava. Tanishlarga yorib qo'yish kerak обязательно videoni. Ha. Videoni tarqatishi kerak. Instagram ham chiqaramiz, YouTube ham chiqaramiz, xudo xohlasa. Xorazm brend kanalidan keldim, ko'rdim desa, qilib beramiz xudo xohlasa, iloji boricha, imkon qadar. Zo'r. Qarang, men bu yerda baholarni aytdim-ku. Ava. Masalan, bu narsani bahosini aytdim, orga narsani bahosini aytdim. Klientlar ham kelib, aytilgan bahoma qarab savdo etmaydi-ku. Ava. Qaytilgan bahoma qarab savdo etadi. Ava, zo'r. Jasillar qaytib, kelishtirib, Kelishtirib, chiroyli narxlarda qaytib qilib beradi. beramiz ava. Rahmat. Baho aytdik. Qaytilishini ham eshitadilar. Tangani ikki tarafi bor. Ava. Tangani bir tarafini eshitib turib, kommentariyani ya, negativ fikr bildiracak bo'ladilar-da. Ava. Oxirini eshitish kerak, komment nima desam, tangani ikkinchi tarafi ham bor. Ava. Ikkinchi tarafini ham ko'rib, bilib, jasalar xudo xohlasa palas deymi, rezinkalar orqasimi, endi metrajmi, berginning metrajmina, shularni ham chiroyli narxlarda qilib beramiz xudo xohlasa. Kanalimiz obunachilari, Urganch Raycenter bozor 85 do'konga kelaverasizlar. 1 maydan katta скидка boshladi. Xudo xohlasa. Скидка dan foydalaninglar. Otabek aka, rahmat. Obunachilar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaning yaxshi kun, hammaning to'y tomosha ko'p bo'lsin. Rahmat. Kanalimiz obunachilari, shu bilan videoroliklarimizni tamomlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.